Kelin, endi sizni alohida chaqirishimdan maqsad. Shu desangiz, shu biror nima xato qiling iltimos siz bilan shunday urushkilarim kelyapti, shunday sochlaringizni yulib-yulib shunday sizni chaynab-chaynab, "Ha, vel bu kuningdan, ey, o'zingdan qoling kesasan, kelin demay, vel" deganlarim kelyapti, lekin hech bir xato qilmayapsiz nimagadir. Shu biror nimani xato qiling, biror nimani sindiring, yo'g'lim olib bergan biror nimani men kiyib chiqing, yoki biror nima yeb o'tiring men oldim iltimos, sizdan shunday zerikdim, urush qilmasam bo'lmaydi hozir. Rahmat sizga, men urush qilishga odam topdim. Havel alkash bu kuningdan. Havel bu kuningdan san alkash shodini jo'ratsa bo'lmish. Men bemaganimga san qachon alkash bo'lib ketadingiz? O'zi sanim odam qilgan men bo'laman, tushundingmi? Bu uyga na kelindan yolchidim, na bir erdan yolchidim. Odamlarni erlari pul topadi. Xotinini Antalya, Dubaylarga dam olishlarga olib boradi. Siz meni, ey, umrizga qishloqdan yo'qolib chiqdingizmi? Yo'q, ana erkakman deb yuribsiz lekin. Ey, yig'ishtiring bunoqa erkaklikni, tushundingizmi? Ey, ishton beraman men. Ishton kiyib oling o'zingizga. Nima deysiz menga? Sabo arzu. Xotin, uyingda erkak bormi? Yo'qmi, bilmaysan. Erkak kishining yuragidan nima o'tadi? Nimani his qiladi, sen hech ham bilmaysan. İltimosun var, bacarasan. Çünkü iyilik ereyim ben, bacarasan mı? Haydi. 15 milyon verip dur. Arak magazinine kıtık harf ver. Gelin! Mırcan! Mırcan! Ona? Ha? Ye ona güle bir ona güle çıkıracaksan. Durun sen de maklopsuz. Bacalan oldu ya. Kelin! Ay, karam. Bacam, ozgina pul bering. Ozgina pul aylansin bacamdan. Asal bacam izimni, shakar bacam izimni, dema bacam izimni, dala bacam izimni, asal bacam izimni. Pulni nima qilasiz bacam? U xotinim bilan marojiga kelamiz. Qayber pulni. Pulni qayber. Sen xotining bilan marojiga ikon berlingmisan? Kuchib berak, berak. Sizga ham olib kelaman. Menga olib kelganing kerak emas, xotin qula, yo'q berdan. Xotinim degan gapni eshitsam, men nerv qilaman, yo'qol, ushla, ushla. Okay. Nima deysan yana? O'zimda 15 ming so'm. O'zingga 15 ming so'm. Nima qilasan 15 ming so'm? Kerak edi. Nimaga kerak? Onangdan 15 ming so'm pul olib ber. Nimaga kerak? Qarzim bor magazindan. Nima oldingiz magazindan? Bachangga pampers olib berganman. Mani bacham yo'q-ku. Kartoshka oldim sanlar yeyishing uchun. Biz uyga kartoshka maymiz, onam allergiyasi bor. Ichkan. Utang nima qilibsan siz? Utang nima qilibsan? Hozir beraman-e. Sen kim? O'xshading. Yomon. Siz Marvezni ikon bildingizmi, ha? Ey, Marvezni, mana Marvezni, tushundingizmi? Ey, bitta tarvuzchan yuting bering meni bilganingizdan keyin. Marvezni deysizmi? Banan deysizmi? Delfinni sutini demaysizmi? Mana beraman, chu o'zim topib kelaman, tushundingizmi? Ungacha mana Marvezni. Borasiz? Ey, dam o'tiring. Siz gap qaytarmang. Siz gap qaytarmang. Xudo rahmat, unay sizni tillikda ana shuncha tiliz o'sha uchun. Ey, belli sizlar xudo rahmat bo'lsin, tushundingizmi? Borasiz, xaladinlikdan o'tasiz, marazilikdagi muzni qirib, ustiga shakar sepib yeyverasiz, tushundingizmi? Man san bilan bo'lganim bo'ldi. Ey, qo'ysinlar.